ko'rgan insonimizga mehmonga boradigan bo'lsak, bir tugun bilan boramiz. Bir sovg'a bilan borishni yaxshi ko'ramiz. Endi Rasulimiz alayhisolatu vassalomga bizni olib boradigan tugunimiz, sovg'amiz nima bo'ladi desa, salovat bo'ladi. Endi biz ketguncha nima qilamiz? Salovat aytib ketamiz. Salovat qancha ko'p aytsak, Rasulullohning oldiga borganda shuncha chiroyli inshaalloh huzurlariga, ayniqsa muammo bo'ladigan narsa nima desa, ravza. Ravza muammo bo'ladi. Mana shu salovat inshaalloh yengillashtiradi shu ishlarimizni. Yana bitta narsani bilib olaylik. Madina-i Munawvara bu dunyo bo'yicha sakinat shahar. Dunyo bo'yicha bir dona u. Faqat Madina-i Munawvarada bor sakinat. Nimaga desa, Rasulimiz alayhisolatu vassalom Madina-i Munawvarada yotganliklari uchun, Rasulimiz alayhisolatu vassalom borliklari uchun. Qarangki, bizning muhabbatimiz Rasulimiz alayhisolatu vassalomga ekan, shu muhabbatimizni izhorini qilishlik uchun kelyapmiz. Bir odam bir odamni yaxshi ko'radigan bo'lsa, u odamga yaxshi ko'rishini isbotini qiladi-da, nima deydi? Men sizni yaxshi ko'raman deydi. Kim desa ismi manaqa deb qo'yadi, to'g'rimi? Biz endi yoshligimizdan bu muhabbatimiz qayerdan paydo bo'lgan desa, biz musulmon oilada dunyoga keldik. Tug'ilishimiz bilan ota-onamiz nima qildi? Bizga azon ayttirdi.